Aziz. Красотка buni ham. Bermoqchi, ichkarida o'tiradi. Aziz. Bu yoqqa kel. Mana xonaga kir, tartiblarni berib mana yerdan. Ag'darib qo'yishi yo'q lekin, o bola. Birinchi tovuqni bersin. Tovuqni ber, tovuqni. Подписчик larimga salom yo'llab yuboringlar. Подписчик lar olmanglar, charchamanglar. Подписка bosib qo'yinglar, layk bosinglar. Obuna bo'linglar. Kuzatib boringlar. Bundan ham zo'rlar chiqadi. Yana ozgina tashlab. Hammasini tashla. Hammasini tashla. Amallab to'g'ri olamiz. Ancha ekan. Oh, oxir nimalardir olib keldi. Mana Oxun tog'a keldi. Bir nimalar olib keldi. Zakazlarni olib keldi. Mana Oxunjon qanday sog'lik yaxshi. Piyer. Mana Oxun, mana shu bola Oxun bola. Ko'rib qo'yinglar. Promey. Tug'ilgan kuni bugun Bek. Tabriklayman. Rahmat, rahmat. Sizga qilib beray. Rahmat, rahmat. Sizlarga shashlik qilib beray dedim-da, bir qarindoshlar yig'ay dedim-da. Sho'dalar yurmasin. Nima? Ha? Tutgan ichiga nimadir tiqib qo'ygan. Odamlar uylansa semirib ketardi, shu sunnatga yoqmagan. Bizni qarindoshlar lekin ozgina odam chiqmagan. Malakan borkan. Mali. Bo'lgan ish. Fenlab oling yana. Yaxshilab yonib. Boshim minib keldi. Ketdinglaring. Olib borib tashardim. Yonib ketmaydi, to'liq yonsin. Как раз mo ikkovini olib ketasan. Uyga bording. Hozir anavi bu narsa olsam ko'taradi. Dilshod, tovug'ingni oxir mashinasiga qo'yib qo'y, sen tushib ketmasin. Qanaqa tovuq? 12 kilo tovuq. Uchadigan tovuq ertak bo'lishi kerak. Olib ketishing mumkin. Tirik tovuq demayin-da. Men mashina bagaj turibdi-da. Yangi yilga. Yana qolib ketsa, Yaxshi-ku uyga borib bosib yuborasan. Ikkita son olib qolsa bilib o'tiribdim-a. 12 kilo kam emasmi? Necha sanab olgan u? 20 kilo. Sanab olgan bu. Olim uchdimi, Oxun? Olim bugun kechqurun uchsa kerak. Qayerga? Hindistonga. Madagaskarga. Kitobxonlik, bolaxonlik. Kitobxonlik, ha. Nima yetib qoldi? Gap yo'q lekin Dilshod nariga ham bemalol sig'ib ketar ekan. Qiyma. Menga bitta yaxshi PlayStation o'ynaydigan odam kerak sherikka. Buni pishirib olaylik, u hammasi pishadi. Bizdan tas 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 uyimizda o'tirib aylanib. Sen meni, men seni. Shu. Men hammalaringni. Urshasan. Jama. Jamalokko. Bu Jamshid aka telefon qilganlar. Qilyapti. Alo. Bo'la, qayerdasan? Hali chiqmadingmi? Chiq endi, tayyor bo'lib qoldi bu. Endi savdo bo'lyapti. Bo'la pishib qoladi endi. Ertaroq yopib kelaver. Sizga qarab turamiz, ey. Sizga qarab turaman men. Siz tomomdan o'tmaydi men. Joningdan. Bo'pti. Bo'pti. Bo'pti mayli. Bu tomonga o'tirsang bo'lar. Nimaga? Svetni to'sib qo'ydim. 12 vaqtlik, 15 vaqtlik namchilar Qaysi? Kattasi. Manami? 15-20 ming u. 30 mingmi? Bugun yangi yil mazza, svet o'chmaydi. Bugun yangi yil emas, tentak, bugun dunyo ha. Birovni kallasiga tegib qozonga tushadi hozir. Davay. Davay. Davay, oxin, davay. Ur uni. Ur. Shashlik parcha. O'l uni, yonib ketdi ana shashlik. Qor tasha, qor. Oxin kallangni kiyib yursang bo'lmaydimi? Prichoskang qimmatmi deyman-da. Prichoskang qimmat. Aka, u sochni o'zi bir telpakda aka. Kimda bor shunaqa soch? To'g'ri lekin. Qalin. Quloqni yopmaydigan telpak ekanda. Tog'am mazza qilib o'tiribdim, xursand bo'lib. Yangam ikkalasi ziyoratlarni muhokama qilib Ancha yillargacha eslab o'tirasiz. Butun umr eslaydi-da. Yana borgisi keladi hali. Ha, borgisi keladi. Ha, tortaveradi endi. Mana aka solmaysiz. To'g'rimi Aziz? Limon olib kel, limon qaysiga, nimaga? Limon qisamiz ana shashlik pashlikka ustiga. Dimlamagan. Dimlamaganmi? Dimlama o'zi. Ha. Dimlaganingni yopganingdan keyin tagida olov yonadimi, yonmaydimi? Past. Yo'q, yonmaydi. Yonmaydi. Cho'g'i turadi. O'zini cho'qib turadi, bo'ldi, yetadi. Dimlanib pishadi. Qarab turasiz, kuydirib yuboraman. Kuydimi? Yo'q. Ichib ketdi ko'zim. Malaka, nima yoqdi yuzda? Qo'shniga hidi boryapti, qo'shniga ham berish kerak. Lagan olib chiqsin. Ovqat kuydirib kelyapman. Sizga aynan kuydirib beraymi? O'zing kuymasang bo'ldi. Tez-tez qo'yib turing. Tovuq pishdimi, tovuq? Qiyma pishib qoladi-yu tovuqdan oldin. Qiyma tez pishadi, tovuq qiyinda. Qiymaga ozgina cho'q bo'lsa ham pishaveradi. Mo'tini bormi? Teshik joyi bormi tagida? Ha, teshik. Sizlar bir shashlik qilmanglar ekanda. Hammang kuydirib olasan ekanda. Sen ham mol to'sang tashlab yubording-ku. Bir yilda bir marta. Assalomu alaykum deb. Bir yilda bir marta qo'shiga Ke davay. Ketavay. Bekor buni. Tepadan tashlayman, tepadan, kim telefon zo'ra. Maydalab tasha. Nima bo'lyapti, Dilshod? Dilshod, Dilshod. Suv beraymi? Suv beraymi baklashga? Portlasha. Moy yoqyapti-da, yonib ketdi. Mana shu yerda qancha pul turibdi endi, Dilshod? Prokuror yoqib yurganda bo'ladi. Yo'q-da. Pastdagi 170 ming. 18 ming 9 ming ko'rsatadi. 56 ming bir ming. Foyda qancha bo'ladi? Yo'q, aytmayman. Yo'q. Ismoni hisobla. 10 mingdanmi? 13 mingdan. 13 mingdan. Tovuqchi 17 ming. Bu lekin qanavi 17 mingdan lekin bu. Shu buyudragi bu. Va kalkulyator bor. 17 mingdan bo'lsa, 10 aytdimi? 20 ta. 20 ta? 20 ta qiymat. 17 ni ko'paytiramiz. Ha, 12 mi? 12 dan qiymasi 20. 240 ming. So'ytamat, So'ytamat, 240 ming. shashlik telpirova. 10 ta ekan. Semishka moy yo'q. 17 ko'paytiramiz 10, to'g'rimi? 170. Anochi? Qancha bo'ldi deding bay? 200? 240. 410 ming. 410 ming. Ovqat bor. Ovqat qancha? Ovqatni ham sanab kelib. 60 mingdan kilosini hisoblang. 60 mingdan necha kilo bor? 4 kilo bormi? 4 kilo deng. 60 ko'paytiramiz. 240 ming. 240. Nima qo'yding bu Qo'shamiz 410. 650 ming. Non, choy, boyagilar. Qo'shamiz. Limon qisib yubormadik. Non choy bo'lsa 200 ming hisoblanadi. 850 ming. 850 bo'ldimi? Birga bir xolos. Yaxshi bo'ladi. 400 ming rasd qilgan bo'lsa, 500 ming rasd qilgan. O'shaning ichida sevmaydi. Aytinglar-da axir. Iflos qilib. Uyga borib, anavini xotinni mazasi yo'q xotin. Men limonda aytyapman. Ayolingiz bunaqa. Shunga aytaman, uyga borib qisib ichish kerak. Beling paxta og'riyaptimi, Dilshod? Bo'ldi, Dilshod, bor uyga kir, sunnat pishirar. Hasan bormaydi, Hasan ham biladi. Olib ketyapsan? Aytdim senga. Sepagan. Tuzlik. Dilshod, sunnat o'zi boya Dilshod tupurgan yetadi. Sen ham tupurib turaversan. Shirin bo'ladi-da, iyi bu anaqa. Irimi bor. Siri Bo'lmasa shirin bo'lmaydi. Jahldami tupuradi. Aslida anoni bunday tupursin. Xonada tupurishdi, qaytib qolamiz. Voy, ana zapslarni qilgan. Tillang oshkor bo'ldi. Voy, Instagramga chiqib ketdi. Ana Sohilobodga tashlab yuboraman. Danonga tashlab yubor. Bu bankrot bo'lmasa endi. Tamom, boykot degan Sherzod choyxonasida. Qadimda shashlikni tagiga olov yoqib pishirish kerak. Kuygan go'sht bo'lganda. Shundan kelib chiqqan masalan. Hozir kuygani yoqmayapti, значит, so'qqa pishirish kerak bo'lgan. Nega? Ko'mir zo'r ekanda, ha? Bitta pishirsa bo'ladi. Ko'mir bu. Yaxshi emas desam, Dilshod. Mayda cho'q. Aylantirib. Bu cho'g'i o'chmaydi-da, zo'rda anchagacha. Pishdimi bu? Chuqur tovoq kerakmi, Dilshod? Ha. Anovimiz qamaymizmi tovoqqa? Buni shashlik uramizmi? Urmaymiz, yeymiz-da. Biz uramiz dedi. Yo'q, sen shaharlik emassan. Devona Malikka o'xshaydi. Ko'rganmisan? Qishloqni bolasiman. Habib? Jayda. Qaysi? Devona Malik. Yo'q. Instagramda ko'rganmi? Hasan. Happy, happy. Xom telefon qilmadingizmi? Qildim, ajdanaga tushdim. Qaytarib qilam desam qilmadi. Narigi qozon nima bo'lyapti? Sunnati nazoratida. Hech kim salyut olmadimi yangi yilga? Hasan aka. Oldingizmi, Hasan aka? Ya, jinni bo'lib qoldi. Yo'q, qayerdan olgan bo'lsak, Oxna aka olish mumkin Toshkentda. Afsanta sotadi. Kerak. 300 ming, 400 ming dollar. 200 ming aka, aka. 12 ta otamiz. U paq paq qiladi yoqqa uchib. Haq qilmaydi, tepaga uchadi. Raketka olish. Boshqa laket. Raketada bunday raketa yerga qo'yar ekan, ikkita tosh. Ha, unda otadi. Uchiradi. Qayerda bor ekan? Toshkentda borib olib kelish kerak. Gulistonda ham bor. Qayerda? Shu yangi bozorni ko'rish kerak, aylanib. Jamshidlar biladi, Jamshidga so'raydi. 200 ming bo'lsa olaverardim. 200 ming bunaqa normal so'rab bermaydi. Kam 300 400 550 ming shunaqalar ko'rdimda, zo'rlarni. 230 mingga tovus degani bor ekan. 49 tani. Telegramga kirib yozginda, salyut deb. 500 ming dedi. Shunaqa desang uni ko'rsatadi videoda. Olib kelasan, otasan unaqa bo'lib chiqmaydi-da. 100% aldaydi. Ot bo'lgandan keyin olib borasanmi? Foydasi yo'q, uchib ketib boradi. Garbitdan. Yo'q, garbit emas, u. Poplok tapchka bor, Sht deysan deb. Zambirak ko'p. Baklashgani qopqog'ini otamizmi? Yo'q, topiladi. Ketdik. Ertanga. Kechroq Hasan. Aziz ehtiyot bo'l, kallangga tushmasin qor. Bir yuzlab tomni ushlaymiz. Osilib turibdi. Menga, ha? Ko'rdingmi? Necha tushadi? Hozir pishsa Bo'lmaydi. Buyog'iga ham tushsa boqim. Tiz kamroq bo'libdi yani. Va o'chirib qo'yasiz oxirida. Yonishini. O'zbekiston bu. Hali narigi qiyma yana bormi? Narigi. Qor yonyapti. Buni. Qor yonganini ko'rganmisan? Kamroq tashla, o'zi qor kam. Bo'ldi, bo'ldi. Nima deydi shu? Taksi kutyapsiz deb. Kelib qolgandir. Kelib qolgan edi. Jamshid akamlar kelmasmidi? Jamshidga telefon qildim. Bilmasak pulini olib oldik ular. Kechroq boraman, bosaveringlar dedi. Taksidan olib qo'yamiz. Ha, uyga borib. Turib oldik. Yana turib oldik. Yo'q, pulni berib o'taman. Kechga boramiz. Jamshid kelish niyati bo'lmagan, borib anaqa qilgandan keyin endi majbur keladi. Kelish niyati yo'q uni. Zapravka yo'qligida. Kelsin deb bizlar 100 million olibdi og'in. Kecha erta. Ha, sen yo'q, yo'q. Kecha ertalab kecha. Keyin Islom aytib qoldi. Zapravka qilyapti. Shunaqa xursand bo'lding deb. Og'irga shuni chiqarib tasha. Sen chiqarib tashlasin. Ha, chiqarib tasha. Chiqarib tasha. Chiqmasmi? O'rash kerak, tazalamang. Bunlar qo'llari baliq bunday pishiradi yog'da. Hindistondan. Chiqarib tashlayver, ishlatmaydi. Qo'lini yuvib qo'yadi. O'zbekistonda. Yo'q, Hindistonda ham. Dastur ham chiqaman. Hindistonda bunday qilib turgan. Salafan olib chiqinglar. Salafan ustiga berib, keyin dasturxonga olib chiqing. Bitta qo'l yo'q edi. Qo'sib berashga unday qilib. Olov qo'yaver, sunnat. Sunnat, olov qo'yaver. Ko'miringni sal to'g'irlab olmaysan? Yo'q, ko'mir yaxshi. Bormi ana qusadigan? Ekan qo'shnisanmi? Men bilaman, bak. Meni qo'shnim. Qo'shnimni sefi qayerda bilmaysan? Bilaman. Kech qoldingiz dedi. Misol unga qara, to'pqa. Kecha. Tovuqlarga don berdingmi? Asya, ana yoqqa o'tir, ana yoqqa o'tir. Bor. Ana yoqqa o'tir. Kallangga kiy, bilib Rasmga ham tushaylik. Skrinshot qilib olasan. Shunday tashlab qo'y, bosib tursin. Haqiqatan tushaga, hammamiz bu yoqqa o'tik. Bir tomonga o'tik, iPhone'da. Mana bu yoqdan tushish kerak, bu tomondan olish kerak. Ha, yoriq bu tomon. Va kim selfie qiladi? Kimni qo'li uzun? Kimni qo'li uzun? Davay, selfie qilinglar. Selfie. Kimlar anaqa bo'lib qoladi. Stol surib tepiga stolni. Ya kim selfie qiladi? Telefonlarni beringlar. Ana, ber. Kirdimi, tushdimi? Nega bor? Bitta tushir almashasizlar bo'lmasa, sal qiyaladi. O'sha sal bunday roq. Bek sig'mayapti, bek. Sig'ishinglar. 1 2 3. Yana bitta. Shunda o'z qolyapmiz, oxirgi kiramiz. Yana bitta. Opa. Yana bitta. Opa. Bo'ldi. Bo'ldi. Qani bundaysiga. Shashlik tushdimi? Ha, tushdi-ku. Ha, bundaysiga. Ha, bundaysiga, bundaysiga. Bundaysiga. O'tirsam belim ochilib qoladi. Ko'ting katta ketgan. Katta. Semirishni ko'tdan boshlang deyman. Yaxshi odam ko'tdan semiradi. Yomon odam deydi. Yomon odam. Yomon odam bet qursin. Yomon odam ko'tdan qaraydi. Vali, mana uni ham ichiga solib turaman, haligi shahloga. Uni isib turadi. Bu ustiga qo'yib yuborsak-chi? Isib turadi. Bo'ladi, ustiga qo'yinglar. Mana Shahlo senga ham shashlik ketyapti. Mana siq teskarimi? Chaqoqcha. Yo'q, Shahlo ko'rsatmayman buni. Oldin shunaqa bo'ladi, lekin siq o'zi, ha? Ha, o'ziga tashlayapsizmi deb. Nimaga xira? Boshqa kam, senga bunday qaratganimga anaga o'tib qoldi-da. Mana o'ziga keldi. Mana ikkinchimi, uchinchimi kameraga o'tib qoldi. Alo. Tushundingmi, Vali? Qayer? Ha? Kim bo'ladi menda? Voy bilan mana kamera anasini yuribman ekan. Ha, qara, xiraligini. Ha, videoga olib ber, ol. Videoga olib ber. Spichkasini ham yo'q qo'y. Qo'yqida. Pul tashadi endi. Qolganini Valini telefonida ko'rasizlar. Valini akkauntida.